Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hozir siz Yetikun kanalini kuzatib bormoqdasiz. Sizlar bilan Bulorbek. Barchangizga sihat salomatlik tilagan holda o'z ishimizni boshladik. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan tezkor xabarlarimizdan biri o'zini prezident apparati xodimi deb tanishtirgan shaxs Daryo muxbiriga bosim o'tkazdi. Va bundan tashqari, Toshkent shahrida 20 yoshli folbon qiz qo'lga olindi. Tuhmat va haqorat uchun ozodlikdan mahrum qilish jazosi bekor qilindi. Shu kabi bir qancha yangiliklarni sizlarga taqdim etamiz. Marhamat, videomizni boshladik. Agar sizlarga ma'qul kelsa, bitta like tugmasini bosib, bizni xursand qilishingizni so'rab qolardim. Qani marhamat. O'zini prezident apparati xodimi deb tanishtirgan shaxs Daryo muxbiriga bosim o'tkazdi. O'zini hurmat qilmaganlar uchun 94 dollardan Toshkent-Moskva yo'nalishida avtobus qatnovi yo'lga qo'yildi. Toshkentda 20 yashar issiq sovuqchi qo'lga olindi. Tuhmat va haqorat uchun ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazoni tayinlash bekor qilinadi. Deputat prokuraturadan Farg'ona viloyati hokimi bilan bog'liq voqeaga huquqiy baho berishni so'radi. Putin Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida nafaqa ta'minoti to'g'risidagi bitim imzolanishini ma'qulladi. Soqolni chiqarish kerak, ukam. Ko'rsatib qo'yamadi. Soqolingiz chiqmayaptimi? Sochingiz to'kilib ketyaptimi? Bosib ketdingizmi? Semirmoqchimisiz? Semirib ketdingizmi? Ozmoqchimisiz? 100% kafolat bilan sog' savdoni daruni tavsiya qilamiz. O'zini prezident apparati xodimi deb tanishtirgan shaxs Daryo muxbiriga bosim o'tkazdi. Daryo muxbiriga o'zini prezident apparatidan deb tanishtirgan xodim bosim o'tkazishga urindi va jurnalistik materialni o'chirib tashlashni talab qildi. Daryo internet nashrining Samarqand viloyatidagi muxbiri Farhod Norbotayevga qo'ng'iroq qilgan Nishonboy Abduvoitov o'zini prezident apparati xodimi deb tanishtirgan va muxbirdan tayyorlagan materialni saytdan o'chirib tashlashni talab qilgan. Vaziyatga aniqlik kiritish maqsadida ta'kidlash lozimki, Daryoda Farhod Norbotayev muallifligida Samarqandda qiziga tegajog'lik qilgan shaxsni urib o'ldirgan ota 17 yilga qamalgani xususida xabar berilgandi. Muxbir bilan telefon orqali muloqot qilgan Nishonboy Abduvoitov muxbirdan tayyorlagan xabardagi ma'lumotni qayerdan olganini so'raydi. Ma'lumot sud tomonidan taqdim etilganligini eshitgach, nega sud beradi, sababi bormi deya savol beradi. Hamda ma'lumot yolg'on ekanligini, xabarni tezda o'chirish lozimligini buyuradi. O'zini prezident apparati xodimi deya tanishtirgan Nishonboy Abduvoitov sud chiqargan hukm adolatli ekanligiga ham ishonmagan. Sud vaziyatni ocha olmagan-ku deydi Nishonboy Abduvoitov. Xabarni o'chirib tashlashni talab qilgan xodim axborot manbai bilan ham qiziqqan va muxbirdan ma'lumotni taqdim etgan odam kimligini aytishni so'ragan. Holbuki yuqorida tilga olingan qonunning 33-moddasida axborot manbaini oshkor etmaslik haqida so'z boradi. Sayt hududiy bo'limi muharriri vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida Nishonboy Abduvoitov bilan muloqot qildi. Haqiqatan ham o'zini prezident apparati xodimi deya tanishtirgan Abduvoitov aynan kim bo'lib ishlash haqidagi savolga internet saytlari bo'yicha ishlayman deya javob berdi va muxbirdan xabarni o'chirib tashlashini talab qilganini tan oldi. Nishonboy Abduvoitov bilan suhbatdan anglashilishicha, qotil otaning qiziga tegajog'lik qilgan marhum Abduvoitovning qarindoshi. Nishonboy Abduvoitov suhbat so'ngida sayt sud tomonidan taqdim etilgan ma'lumotni olib chiqishini to'g'ri tushunishini, bunga e'tiroz yo'qligini bildirar ekan, yana bir bor xabarni o'chirib tashlashni so'radi. O'zini hurmat qilmaganlar uchun 94 dollardan Toshkent-Moskva yo'nalishida avtobus qatnovi yo'lga qo'yildi. Joriy yilning 19-dekabrdan boshlab Toshkent-Moskva yo'nalishida avtobus qatnovi yo'lga qo'yildi. Rossiya Federatsiyasida vaqtinchalik mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan va Yangi yil bayramini O'zbekistonda oilasi davrasida kutib olishni niyat qilgan o'zbekistonliklar va chet el fuqarolarga bayram tuhfasi sifatida joriy yilning 19-dekabrdan e'tiboran Toshkent-Moskva Toshkent yo'nalishida muntazam avtobus qatnovi yo'lga qo'yilmoqda.
Qayd etilishicha, mazkur yo'nalishdagi qatnovlar Ozavtotrans servis korxonasi tomonidan zamonaviy yo'ton avtobuslarda amalga oshiriladi. Qatnovlar Toshkent avtovokzali va Moskvaning Novaya Senevskiy avtostansiyasidan amalga oshiriladi. Joriy yilning 19-dekabr kuni soat 12:00 da ilk avtobus Rossiya Federatsiya poytaxti Moskva shahri tomon Toshkent avtovokzalidan yo'lga chiqadi. Mazkur yo'nalish bo'yicha chipta narxi 900 ming so'm etib belgilangan. Ushbu yo'nalish bo'ylab muntazam avtobus qatnovlari haftasiga 2 marotaba, dushanba va payshanba kunlariga belgilangan. Avtobuslar Toshkent avtovokzalidan soat 12:00 da yo'lga chiqadi. Novaya Senevskiy avtostansiyasidan esa Moskva vaqti bilan soat 14:00 da harakatlanadi. Toshkentda 20 yashar issiq sovuqchi qo'lga olindi. Toshkentda 28 yashar qizni yaxshi ko'rgan yigitiga istib berishni va'da qilib, qariyb 3,5 ming AQSh dollari miqdordagi tilla taqinchoqlar va 450 ming so'mga chuv tushirgan folbon qo'lga olindi. Ichki ishlar bosh boshqarmasi xabariga ko'ra, Mirobod tumani Ichki ishlar boshqarmasiga 28 yoshli Z.A. firibgarning tuzog'iga ilinib, pul va tilla taqinchoqlardan ayrilganini aytib shikoyat qilgan. Qizning so'zlariga ko'ra, 20 yoshli V.A. unga bir yigitni istib berishini va'da qilgan va xizmatlari evaziga undan 450 ming so'm va umumiy qiymati 32 million 890 minglik tilla taqinchoqlarni olgan. Ammo folbon o'z va'dasida turmasdan pullarni ehtiyojiga sarflab yuborgan. Ushbu fakt asosida O'zbekiston jinoyat kodeksining 168-moddasi bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan va tergov harakatlari olib borilmoqda. Tuhmat va haqorat uchun ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazoni tayinlash bekor qilinadi. O'zbekistonda tuhmat va haqorat uchun ozodlikdan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lgan jazo turlarini tayinlash bekor qilinishi rejalashtirilmoqda. Bu haqda konstitutsiya va qonun ustuvorligini ta'minlash, bu borada jamoatchilik nazoratini kuchaytirish hamda jamiyatda huquqiy madaniyatni yuksaltirish bo'yicha chora-tadbirlar dasturida aytilgan. Qayd etilishicha, Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi Alamjonov, Adliya vazirligi Davlat va 2020 yil mayiga qadar tahliliy ma'lumotlar, takliflar ishlab chiqadi. Shuningdek, ommaviy axborot vositalarining faoliyati va axborotdan foydalanish erkinligini ta'minlash, davlat organlari va mansabdor shaxslarning noqonuniy xatti-harakatlari, qarorlardan himoya qilish kafolatlarini kuchaytirish, jurnalistlarning o'z kasbiy faoliyatiga oid majburiyatlarini belgilashni nazarda tutuvchi teleradio eshitirishlar to'g'risidagi va ommaviy axborot vositalari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuniga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish haqidagi qonun loyihalari ishlab chiqiladi. Barcha davlat organlari va tashkilotlari faoliyatining ochiqligini ta'minlash, ularda jamoatchilik, xususan ommaviy axborot vositalari bilan aloqalarni yangi bosqichga ko'tarish choralarini ko'rish ham mo'ljallanmoqda. Bundan tashqari, davlat boshqaruvi organlari, xo'jalik birlashmalari va mahalliy davlat hokimiyati organlari tomonidan ular muassisliklaridagi gazeta va jurnallarning moddiy texnik bazasini mustahkamlash, ulardagi tahririyat xodimlarining mehnatiga haq to'lash bilan bog'liq xarajatlarning manbalarini aniqlash, shuningdek, mazkur bosma nashrlarning veb-sayt shaklini yaratish masalasini hal etish ko'zda tutilgan. Deputat prokuraturadan Farg'ona viloyati hokimi bilan bog'liq voqeaga huquqiy baho berishni so'radi. 15-dekabr kuni Demokratik debatning navbatdagi sonda ishtirok etgan Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kosherbayev prokuraturadan Farg'ona viloyati hokimi Shuhrat G'aniyev bilan bog'liq navbatdagi shov-shuvli holatga huquqiy baho berishni so'radi. Biz bu bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi organlar, xususan Bosh prokuratura huquqiy baho berishini so'raymiz. Umid qilamizki, ular vaziyat yuzasidan aniq huquqiy baho beradi va tegishli javobgarlik masalasini kerak bo'lsa, kun tartibiga olib chiqadi hamda jamoatchilikni uning natijasidan xabardor qiladi, dedi deputat. U hokimga bu safar qanday jazo berilishi haqidagi savolga ham javob qaytardi. Nima bilan qutulishi, qutulmasligini hozir ayta olmayman, chunki bu bizning vakolatimizdagi ish emas. Lekin biz umid qilamiz va talab qilamizki, jamoatchilik fikrini hisobga olib, hech kim bunaqa darajada bosim o'tkazish va qo'rqitishga haqli emas, jumladan hokimlar ham. Qonunlar hamma uchun barobar va xalqining irodasi bilan qabul qilingan. Qonunlarga oyoq qo'yishga hech kimning haqqi yo'q. Marhamat qilib javob berishi shart, deya parlament a'zosining so'zlarini keltirmoqda kun.uz muxbiri.
Putin: Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqida nafaqa ta'minoti to'g'risidagi bitim imzolanishini ma'qulladi. Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo davlatlar hududida xodimlarni nafaqa bilan ta'minlash to'g'risidagi bitim imzolanishini ma'qulladi. Tegishli farmoyish rasmiy huquqiy axborot internet portaliga joylashtirildi. Hujjat Oliy Yevrosiyo iqtisodiy kengashi yig'ilishida imzolanishi mumkin. Bitim kuchga kirgandan so'ng nafaqalar ushbu staj orttirilgan a'zo davlat tomonidan tayinlanadi va to'lanadi. Fuqaro nafaqa to'lash to'g'risidagi ariza bilan yashab turgan mamlakatida murojaat qilishi mumkin. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo davlatlar ishchilarining nafaqa ta'minoti to'g'risidagi bitim bo'yicha ishlar bir necha yil davomida amalga oshirildi. Hozirda Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga Rossiya, Armaniston, Belarus, Qozog'iston va Qirg'iziston unga a'zodir. Agar O'zbekiston ham Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lsa, ushbu hujjat O'zbekistonda ham amal qiladi.